Hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, aziz narpayliklar. Bugun men sizlarga tumanda jaholatga qarshi ma'rifat tamoyili asosida amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Tumanimizda ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirishga mo'ljallangan yo'l xaritasi hamkor tashkilotlar bilan ishlab chiqilib, tegishli bandlari ijrosini ta'minlab kelinmoqda. Tumandagi 57 ta mahalla fuqarolar yig'inlari hamda ta'lim muassasalarida reja asosida targ'ibot tashviqot ishlari amalga oshirilib kelinmoqda. Bugungi kunda tumanda jaholatga qarshi ma'rifat tamoyili asosida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Ayniqsa tumandagi korxona, tashkilotlar, mahalla fuqarolar yig'inlarida, ko'plab ta'lim muassasalarida jaholatga qarshi ma'rifat mavzusida davra suhbatlari, uchrashuvlar, ma'naviy ma'rifiy tadbirlar hamda mavzuga oid ibratli videoroliklar namoyishi tashkil etildi. Jumladan, tashkil etilgan tadbirlarda tuman tibbiyot birlashmasi, xalq ta'limi bo'limi xodimlari, mahalladagi yoshlar yetakchilari, mahalla fuqarolar yig'ini raislari va hokazolar ishtirok etishdi. Undan tashqari 35 ga yaqin mahalla fuqarolar yig'inlari hamda ta'lim muassasalarida tashkil etilgan jaholatga qarshi ma'rifat tashviqot tadbirlarida 4,5 mingdan ortiq o'quvchi yoshlar va mahalla fuqarolari ishtiroki ta'minlandi. Uchrashuvlar orqali tinchlik, taraqqiyot va farovonlik albatta o'z-o'zidan bo'lmaganligi, bu avvalambor Alloh taolaning bizga bergan cheksiz inoyati bo'lsa, ikkinchidan hukumatimiz tomonidan olib borilayotgan oqilona siyosat natijasi ekanligi, shu bilan birgalikda hozirgi vaqtda dunyoning turli joylarida ro'y berayotgan iqtisodiy va ijtimoiy axborot kommunikatsiya manzarasidagi chuqur o'zgarishlar, turli mafkuralar tortishuvi keskin tus olayotgan bir vaziyatda fikrga qarshi fikr, g'oyaga qarshi g'oya, jaholatga qarshi ma'rifat bilan kurash har qachongidan ko'ra muhim ahamiyat kasb etayotganligi to'g'risida fikr mulohazalar bildirildi. Shuningdek, barcha mahalla otinoylari hamkorligida mahallalarda xotin-qizlar o'rtasida nosog'lom diniy g'oyalar ta'siriga tushib qolish, o'z joniga qasd qilish, voyaga yetmagan qizlarni erta turmushga berish, jinoyatchilik va huquqbuzarlikni oldini olish holatlari yuzasidan hamda xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi keng qamrovli tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz qisqacha shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.